Birmingham shahridagi Al-Abbos islomiy markazi Britaniyadagi koronavirusga qarshi emlash markaziga aylantirilgan ilk masjid bo'ldi. Ba'zi musulmon jamoalarda vaksinaga shubha bilan qarash mavjud. Ular emlanmasa, oqibati qanday bo'ladi degan xavotir ham o'rtaga chiqqan. Siz vaksinaga ishonmaydigan odamlarga nima degan bo'lardingiz? Men ularga vaksina xavfsiz, uni olishimiz kerak deyman. Vaksina oling, olishingiz kerak deyman. Emlash uchun masjidni tanlashgani yaxshi bo'ldi. Bu joyning ahamiyati shubhasiz ravshan. Ayniqsa musulmonlar vaksinani biz kutganimizdan kamroq olayotgan jamoalardan ekani nazarda tutilsa. Masjid hamda imomlar milliy kengashi vaksina halol va islom nuqtai nazaridan joiz deb musulmonlarga uqtirmoqda. There's nothing to worry about. Tashvishlanadigan hech narsa yo'q. Biz shu yo'l bilan pandemiyaga qarshi kurashga o'z hissamizni qo'shishimiz kerak. Against this pandemic.